Asus TUF Gaming seriyasini olib qo'yganmiz Windows'ga. Xo'p, buni xarakteristikasi kelgan bo'lsa, i7 protsessor, 11-paketini, 8 GB operativki. Xo'p, 1 TB SSD Wind. 240 MHz ekran. Ekranga 240 Hz'lik. LG podsvetki, 15 ekran. O'zining Windows'lari juda rasvo ekan. Xohlasa uni chatga qilib Windows'dan qilib beramiz o'zini yaxshi Windows'larni. Windows'lari nihoyatda tez mana qilishlari. Xo'p, Windows'larni mana tayyor qilib qo'ydik, chiroyli qilib. Ingalan kutmoqsa bu ham juda ham kuchli kompyuter ekan. RTX 3070 ekan video kartasi. Zo'r.